kimyoviy bog'lanish 28 test markaziy atomi sp 2 tipda gibridlangan qutbli bog'li qutubsiz molekulani toping Xo'p. birinchi bo'lib sp 2 tipda gibridlanganlarni qarab chiqamiz bor ftor 3. bor 3 ta ftor bilan demak bog'lanish hosil qilgan va e, borda boshqa elektron yo'q ya'ni 3 ta elektron bor tashqi qavatda o'zi uchalasini ham ishlatgan sigma bog hosil qilishda va s p ikki tipdagi gibridlanishdi hosil qilgan Xo'p, gibridlanish tipi sp ikki ftor bilan bog'ni elektr manfiyliklar farqi katta albatta va berdi bog'lari kovalent bog'lari qutbli ftor tomonga qarab tortilgan ftor minus demak shu sababdan Xo'p, bog'lari qutubli A, molekula esa qutubsiz nima sababdan chunki molekula jihatdan qaraydigan bo'lsak ushbu molekulaga ushbu molekula har tomondan kelsangiz ham simmetrik ya'ni molekulani mana bunaqa simmetriyasi yoki bunaqa simmetriyasiga qaraydigan bo'lsangiz manfiy zaryadlarni ko'rishingiz mumkin mana bir bu ikki tomonda bu yerda manfiy zaryad agar bunaqasiga qaraydigan bo'lsangiz molekulaga bu ikki tomonda manfiy zaryad xullas molekula bu yerda simmetrik agar mana shu o'rta o'rtasida aytaylik bor bo'ladigan bo'lsa bularni aylantiradigan bo'lsangiz hech qayerga og'masdan aylanadi to'g'rimi bu simmetriya bo'ladi qachon molekula nosimmetrik bo'ladi masalan aytaylik mana bu yerda bor bolsa bo'lsada uchta ftor mana bunaqasiga bo'lib qolganda edi masalan to'g'rimi agar buni aylantiradigan bo'lsangiz mana bir tomon og'ib aylanadi bu yerda esa xuddi mana bu spinnerga o'xshab qolgan to'g'rimi aylantirsangiz bir xil aylanib turaveradi o'shag uchun bu molekula demak simmetrik molekula va qutubsiz molekula ikkinchi variantga qaraydigan bo'lsak b variantga fasfin p ash uch fasfin bu qutbli molekula chunki fasfinda bitta juft elektron bor bu yerda bordan farqli o'laroq borda juft elektron yo'q edi o'sha uchun vodorodlar mana bular bir tomonga ya'ni molekula qanday bo'lib qoldi molekula ushbu ko'rinishga ega bo'lib qoldi ya'ni fosforni o'rtasidan chiziq o'tkazadigan bo'lsak molekulaning bir tomoni boshqacha bir tomoni boshqacha nosimmetrik molekula va qutbli molekula musbat bu tomon bu tomon esa manfiy molekulani va gibridlanishni sp 3 berdi fosforni uchta sigma bog' hosil qilishda ishtirok etyapti orbital va bitta juft elektron hammasi bo'lib to'rtta sp 3 gibridlangan fosfor s variantga qaraydigan bo'lsak s variantda demak azot uch xlorid berilgan azot uch xlorid demak va azotda ham bitta juft elektron qolgan xuddi mana bu fosfor Demaki, boğ, bıton manfi, bıton uh, fosfor, anabu, p puch fasfinga o'xshaydi bu ham demak buni gibridlanishi ham s p uch azotni uchta sigma bog' va bitta juft elektron va molekulasi ham qutubli molekulasi ham qutbli butun o'n manfiy butun o'n musbat ho'p demak oxirgi javob ammiakka qaraymiz Da variant ammiak xuddi fosfor mana bu fasfinga o'xshaydi vodorodlari ham bu yerda ham juft elektron bor va molekula qutubli bu tomon musbat qutib bu tomon manfiy qutb demak molekula qutubli bog'lari ham qutbli va sp uch gibridlangan bizga aytyaptiki sp 2 tipda gibridlangan bu yerda gibridlanishdan ham topi olsa bo'lar ekan o'zi boshqa hech qaysi parametrga qaramasdan turib sp 2 gibridlangan bitta bor ftoruch bor berdi. a variant va o'sha to'g'ri variant bo'ladi qolgan barcha molekulalarda demak markaziy atomlar sp spch tipda gibridlangan markaziy atomlar shu sababdan demak bitta gibridlanish turiga qarab ham topib qo'ysa bo'larkan va boshqa parametrlarni ham nima sababdan bo'lishini tushuntirib o'tdik